Ağız Farhat kide yüzü geldim. Uyda polni uborka generalni. Biz oshxonani qilishyapti. Bu yerda men bolalarning kiyimlarini ajratyapman. Mana hammasini o'tirib olib kiyadigan, kiymaydiganlarini. Keyin o'zim xonamga kirib o'tdigilarni ajratishim kerak. Shunaqa gaplar. 8 ta ayol kelgan, 8 ta oz kiyimlarni olib keyin boshqa joyga tashlaymiz deb shuncha. Hoz bo'lni kerak kiyimlarni ajratib tugatamayapmiz. Bu yerda narsalarni hammasini pastga tashishyapti. Kiyim kechi hammasini. Hamma narsani mashinaga tashishyapti ayollar. Bu yerda qolganlarni bo'shatdi. Ularni chiroyli qilib bo'shatamiz. Sizlar hozir 1-2 marta kiygan, umuman kiymagan kiyimlarimni ajratdim. Mana bu yerda mana men bitta. Bular hammasi sotiladigan. Men keyin ozgina bo'shab narxlari bilan qo'yaman. Mana bu pishi kiymaganman. Sarpiliga o'xshab bo'ladi. Tipi shunaqa narsalar, ko'pik kostyum shim. Keyin narxi bilan qo'yaman. Sotib olasizlar. И детский kiyimlarni so'rab yozayotganlar, уже ularni ancha oldi. Menga bering deb aytgan odam bor edi, o'shaga berib yubordim. Faqat shu sotiladigan 1-2 kiygan yengiroq kiyimlarimni olib qoldim. Qolganlarini hammasini tarqatib bo'ldim. Uborkachilar olib chiqib berdi. Qanaqa halol ko'rasizlarmi kiyimni? Qani pastellarning ichidan chiqdi deb. Aynan. Xudo berdi, xudo. Bu sen ko'chib kir, o'rtoqlarim mashinasi to'ldi, bagaji to'ldi. И bu yerda meniki, qaranglar ichini. Qaranglar, to'lla narsada. Mana, и men bitta. Bular hammasi kerakli narsalar, и uyda qancha narsa qoldi, shkafda ko'rdinglarmi? Detski narsalar, kiyimlar. Xullas, buni endi targovidagi uyimga olib ketaman, u yoqqa borib chiroyli qilib taxlab qo'yamiz, hozir paryadka qilib. Mana. Qaranglar, amri. Bo'pti bunaqasi. Qaysi inchingi ichiga tuflasalar, o'zingnikini qaytarib. Zo'r ekan. Yong'irda vaqti zo'r bo'lardi. Nesiz qurasan? Qurasan. Посмотрите. Молодой человек. Посмотрите. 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 Нет. Ой, бузыги. 5 литр баклажки есть? 5-литровый не найдется. 2-литровый? 10-литровый. Наверное, попробуем ну. сделать. Или стакан, как минимум. Хорошо, вот. С тобой я. Все, сейчас я. Кызля, бунна роб бороса, егермаку алдын келеп. Mashxonada. Mash qizni qo'rqitib ketuvdim, tug'aman deb. Bugun kichkina chillamizga chiqibdi. Rahmat. Umida opa meni vasta tug'dirmoqchi edilar. Ani sterilni piskalarni tayyorlab turuvdilar, уже роддомga yetib bordim, xudoga shukr. Endi mana 20 kun oldin qo'ydirgan kipriklarimni qaranglar, qanaqa zo'r turibdi. Hozir korreksiya qildirgani keldim. Chunki o'zi qalin qo'ymadilar, seriya qilib qo'yudilar. Ekstrenni bo'lganim uchun. Yarim soatdan 40 minutda qo'yib bo'ldilar. Endi hozir buni endi korreksiya qilib to'ldiramiz, lekin vobshe hali ham zo'r turibdi. Sizlar mana kipriklarimni qildirib oldim. Ancha o'zgarish bor. Vobshe zo'r chiqdi, menga yoqdi. Shunaqa kiprikni 40 minutda ekib beradilar. Agar kim homilador bo'lsa, kelib bemalol yotolmaydiganlar ekitirib ketsalar bo'ladi. Klassikadan tortib mega abyomgacha. Uyda qolmaydi, kirib ketsa bo'ladi. И keyin profillarga kirib podpiska bo'lib olinglar, sababi bu nima desam bo'ladi, studiyada katta kipri salon juda ham ko'p nima chaqirar, model chaqirishadi, o'shanda story qo'yishadi. Model kerak, model kerak deb tekinga qildirib ketsanglar ham bo'ladi, agar modelligi 5-6 soat yotib berishga sabringlar chidasa, agar shunaqa zo'r kipri qidirmoqchi bo'lsanglar, uyda qolmaga yozilib kelsanglar bo'ladi. Narxi necha puldan necha pulgacha? 150 mingdan 350 minggacha. Ko'zimdagi 600 ml desam-da. Hozir Farhatskiga kelyapdim.
Oycondan Muhammad olgani. Probka bilganda o'zim bilan ovqatlab olaman. Hozir go'shtli pirogimga bo'ldim. Endi gamburger yeyman, i keyin desertga shokoladli ham bor sumkamni to'ldirib oldim. Chunki shahar probka bo'lsa, qornim och qolmasin deb narsalar oldim. Yurmayapmiz. Absolut yurmayapmiz. Cho'pon otadan yurmaylik iloji bo'lsa. Bilmayman, avariya bo'lganmi yoki o'zi probka bo'lib qolganmi, yo mashina qimillagan yo'q-da. 1 metr yuribdi. 10-15 minutda. Xullas shunaqa gaplar. O'zi bunaqa payt ahmoq odam ko'chaga chiqadi. Endi probkadan foydalanib, xorsla yibdi narsa aytmoqchiman. Kecha как раз mandan statistika so'ragandi reklama agentstvo qaysi shahardan ko'proq kuzatadi deb. Toshkent, keyin Samarqanddan meni vobsho ko'p odam kuzatar ekan. Samarqand chiqdi. Xullas, biz xo'jayinim bilan Samarqandga borganimizda deb dushanba kuni edi, adashmasam, mana bizda ko'rasizlar, yakshanba kuni bo'limi, nu dushanba kuni va pishib probka. Dushanba kuni bordik, Samarqand shahrida bemalol yurasizlar deb. Probka yo'q, radar yo'q. Palasa bo'lsa degan kamera yo'q. Xullas, vobsha zo'r xo'jayinimga yoqib qoldi Samarqand. Ay zo'r joy ekan, yashab berardim dedilar. Hozir Islombek telefon qildi. Opa, shunaqa srochnaga zo'r Zahadiy jivi degan uy chiqyapti. Kvartira 70 nechadir kvadrat. Hozir sizlarga uy. Ah, tupaymon. Qizlar, har doim nimadir gapirsam ustidan chiqish yaxshi ko'raman. Bittasi bilan sporlashib qoldim. Reklama beradigan bitta inson bilan sporlashib qoldim. Короче, etyapti. Polonchi pismadonchini kirib ko'rdik. Videolari million. Aktivi yaxshi, lekin reklama berdik. Umuman rezultat bo'lmadi dedi. Keman sporlashib qoldim. Menga qarang. Unga qaralmaydi, siz noto'g'ri ishlayotgansiz. Siz ko'rgan aktivi million videoni orasida reklama bormi? Desam yo'q dedi. Mana mashinaga hozir bilmaydiganlarga ham aytib o'tib ketaman. Lifehack o'zingiz uchun bilib olinglar. Postga reklama berayotgan deb. Keman ularga aytdimki, mani maqtanishmas u reklama berayotgan reklama orasida reklama bor bo'lgan videolarim xudoga shukur million yokida milliondan oshuv. Lekin agar o'sha siz ko'rgan aktivi zo'r blogerlar postini orasiga reklama tiqsa 200-300 ming bo'ladi, bor yo'g'i dedim. Agar manam shunaqa mehnatsiz bachkina video olsam, ishoning, bir kunda million bo'ladi dedim. Yo'g'a, ishonmayman dedim. Bo'ldi dedim. Tim bo'li men hech kimdan ko'chirmayman, trend qilmayman, boshqa qilmayman. O'zim qisqacha video qo'yaman, ko'rasiz deb sporlashdim. Hozir esingizda bormi, yutqizdingizmi deb. Ko'rib turganingizdek, bu kecha 18 soat oldin qo'ygan videoyim 1 million 100 ming, anu kuni qo'ygan videoyim 3 million 100 ming, bo'yi qo'ygan videoyim pastli million. O'shancha uni reklamaga berayotganlar, iltimos, azgina kallalarni ishlatib endi pulinglar yerdan siprayotgan bo'lsanglar, mayli beraveringlar, farqi yo'q, lekin mana shu taraflarni o'ylab ko'rib, sizlarga lifehack, keyin reklamaga beringlar. U nima desam bo'ladi, videolari million degani bu aktivi zo'r degani emas. I takji mana o'zim maqtamoqchi emasman. Sizlarga blogerlarning azgina sirini ochib qo'yibman.